Rahmat.
Xo'p, aytganimdek, men haqimda ma'lumotlar saytimizda bor va bu yerda gaplarimni tasdiq qilib, chet eldan olingan biz tarafga, ya'ni menga va kompaniyamizga berilgan xalqaro sertifikat, litsenziya va diplomlar keltirilgan. Men ularni tezligini o'tkazib yuboraman. Ba'zi birlari bir xil, ammo ikkalasi bir xil emas. Bu yerda sanasini farqi bor. Ya'ni hozirgi ko'rib turgan sertifikat bu attestatsiya mana, men har 11 oyda imtihon topshirib, mana shu sertifikatni yangilab turishim kerak. Professional moliya bozor ishtirokchisi unvonini saqlashim uchun. Xo'p, rahmat. Yana bitta narsani aytib qo'ymoqchiman, moliyaviy bilimlarimizga Oliy ta'lim fan va innovatsiya vazirligidan biz litsenziya oldik. Imminda qimmatli qog'ozlar yo'nalishi bo'yicha do'stlar. O'zbekistonda hozir birinchi bo'ldik biz. Yaqin bo'ldik bu litsenziyani. Xo'p. Rahmat. Moliyaviy bozorlar. Kim eshitgan moliya bozorlari haqida quloqiga chalingan bormi? Keldi, qo'lni ko'taraylik. Хорошо. Kim prosta eshitgan moliya bozorlari haqida. Kim tushunadi moliya bozor nimaligini? Moliya bozor ishtirokchilari oramizda bormi? Firmalarga tushganlari bor, ular haqida so'zlayman. Rahmat. Yo'q hisoblanadi lekin. Kirgansiz, baribir moliya bozor. Ammo firmalar haqqoniy moliya bozorda o'tirishmaydi. Ular soxta moliya bozorlarda o'tirishadi. Bu yo'q bor. Moliya bozorlari tasavvur qiling, bizning hayotimizda ham bozorlar soni ko'p, to'g'rimi? Oziq-ovqat bozori bor, kiyim-kechak, mashina bozori, bozorlar turib ko'p. Moliyaviy bozorlarda ham turlari ko'p, do'stlar. Bular xilma-xil. Har birta moliyaviy bozorda o'ziga tegishli moliyaviy savdo instrumentlari mavjud. Har birta odam o'ziga yoqqan moliyaviy bozorga kirib, o'sha instrumentlarni xarid qilish imkoniyatiga ega. Moliyaviy bozor bu ishtirokchilar ma'lum bir narsani oldi-sotdi qiladigan joy. Kimdir hozir olib, 1 soatdan keyin sotib yuboradi, kimdir hozir oladi-da 10 yildan keyin sotib yuboradi. Farqi yo'q. Maqsad oldi-sotdi, kapital aylantirishi. Moliyaviy bozorlarda turlari ko'p, do'stlar. Balkim ba'zilaringiz sizlar o'sha eshitgan bo'lsizlar. Birinchisi stock market deyiladi, ya'ni fond bozori. Odamlar bu bozorni qimmatli qog'ozlar bozori deb bilishadi yoki sodda qilib aytganda aksiyalar bozori deyishadi. Eshitganmiz aksiyalarni. Eshitganmiz. Mana shu bozorda haqqoniy nomi fond bozori. Kim bilmagan bo'lsa, O'zbekistonda ham ichki fond bozori mavjud. Bu fond bozorining ichida aksiyalar va ulardan tashqari bo'lgan shartnomalar ham, ya'ni qimmatli qog'ozlar ham xarid qilinadi. Mavjud. Bu ETF kontraktlari, indekslar bo'lishi mumkin. Strukturni produkt sonlari rosa ko'p. Nafaqat aksiya deb maslarga yetkazmoqchiman. Aksiya bu bitta ommaga tarqagan nom hisoblanadi xolos. Keyingi moliyaviy bozorimiz bizda qarz bozori deyiladi. Ya'ni obligatsiyalar bozori. Obligatsiya bu bitta bir qog'ozga o'xshagan narsa bo'ladi. Uni qiymati mavjud. Siz o'sha obligatsiyani xarid qilasiz. Va sizga obligatsiyani chiqargan taraf, ya'ni emitent deymiz biz uni, emitent sizga uni to'lovlarini oyma-oy, yilma-yil to'lab beradi. Obligatsiyaning muddati bo'ladi. Muddat tugagandan keyin sizga pulingizni qaytarib berishadi. O'zbekiston ham o'zini obligatsiyalarini chiqargan, ya'ni ularning nomi yevro obligatsiya bo'lgan, ular yevroda o'lchalgan va London fond bozoriga, London Stock Exchange'ga joylashgan. Etmoqchi bo'lganim, bu narsa O'zbekistonda ham mavjud. Keyingisi derivativlar bozori deb nomlanadi. Umumiy qilib soddalashtirib aytganda, bu shartnomalar bozori. Sizda real bitta narsa mavjud, ammo siz o'sha real narsada o'sha real narsaga sarmoya kiritmaysiz, balki o'shaning narxidagi shartnoma asosida o'sha narsani sotib olasiz. Misol uchun oddiy misol keltiraman. Forward shartnomalari degan tushuncha bor. Forward shartnomalari birjadan tashqarida tuziladi. Va agar siz ma'lum bir narsani birorta bir joydan
2 oydan keyin sotib olaman degan shartnoma tuzgan bo'lsangiz, misol uchun mashinani shartnomasi bor o'zimizda, to'g'rimi? O'sha shartnoma forward shartnomasi bo'ladi. U yerda muddatlari mavjud, narxlari mavjud, hamma ustovlar kelishilgan. Bu moliya bozoriga tegishli bo'lgan vnebirjevoy forward shartnomasi hisoblanadi. Kim bilmagan bo'lsa agar. Bundan tashqari boshqa shartnomalar ham mavjud. Ularning soni ko'p. Men sizlarga umumiy bu narsani sotib olish uchun tushuntirmoqchiman. Keyingisi esa tovar va xomashyo bozori hisoblanadi. O'z so'zi bilan u yerda tovar va xomashyolar xarid qilinsa bo'ladi. Lubboy tovar va xomashyo bo'lishi mumkin. Xohu gaz, paxta, bug'doy, tillo, palladin, platina, farqi yo'q. Lubboy narsa. Agar mana shu zalda o'tirib turganlar UZX degan birja haqida ma'lumotga egami? UZX. UZX bu O'zbekistonda tovar va xomashyo birjasi hisoblanadi. Agar kimdir avtoraqam degan auksion mavjud, bilasizlar? O'sha avtoraqamdan mashinaning nomerini xarid qilgan bo'lsa, mana shu auksion UZX dan o'tadi. Ya'ni sizlar O'zbekiston xomashyo bozorida o'zi qatnashgan bo'lasizlar. Kim agar bilmagan bo'lsa, Foreign Exchange Market, ya'ni valyuta bozori. Oldin bu bozor faqatgina markaziy banklar, tijorat banklari va yirik investorlar uchun yaratilgan bo'lgan. Bugungi kunda esa oddiy aholilar ham kirib shartnoma asosida u yerda savdo qilishi mumkin. Bu yerda shartnoma asosida savdolar ham qilsa bo'ladi va real valyuta bozoriga ham kirib kelsa bo'ladi. Ikkala yo'li ham mavjud. Lubboy moliyaviy bozorni siz ikkita uslubda ishtirokchisi bo'lishingiz mumkin. Birinchisi shartnoma asosida, ikkinchisi haqqoniy real o'sha narsani xarid qilish asosida. Farqi bitta xolos. Nimaga bunoqa, nimaga bunoqangi, ya'ni nimaga ikki xil yo'l bor? Farqi bitta. Shartnoma asosidagi sarmoyalarga va savdolarga 100 dollar ham yetadi. Real narsa bilan savdo qilmoqchi bo'lsangiz yoki sarmoya kiritmoqchi bo'lsangiz, misol uchun fond bozoriga kirib, kamida 50 ming yoki 100 ming dollar bilan kirishingiz kerak u yerga. Chunki ma'lum bir savdo instrumentlari mavjud, ularning narxlari 500 ming dollardan qimmat. Siz u yerga kirib 50 ming, 100 ming bilan prosta boshlash uchun kirishingiz mumkin bo'ladi. Farq shunda xolos. Tak, to'g'ri o'tkazamiz, o'tib ketib qoldi. Oxirgisi va eng yosh moliyaviy bozor bu kriptovalyuta bozori hisoblanadi. O'z nomi bilan kriptovalyutalarga sarmoya qilinadigan va u yerda savdo qilinadigan bozor. Ya'ni yangi elektron valyutalar bozori. U yerda sizlar o'zi balki eshitgan bo'lsizlar, Bitcoin, Ethereum va hokazo kriptovalyutalari mavjud. Hozir hammasini aytmayman. Bu Bitcoin, Ethereumni kim eshitgan? Buni ko'taramiz. Ko'p kishi eshitgan ekan. Mana shu narsalarni mana shu bozorda xarid qila olasiz. Ya'ni aksiyalar bozoriga kirib, ya'ni fond bozoriga kirib kriptovalyuta sotib ola olmaysiz. Bu degani siz oziq-ovqat bozoriga kirib mashina sotib olmoqchisiz. Shunga o'xshash narsa. Men yana bir bor bitta narsani sizlarga ta'kidlab o'tmoqchimanki, do'stlar, bu juda ham muhim, risk haqida biz unutmasligimiz kerak. Moliyaviy bozorlarda turli qonun qoidasi, moliyaviy bozorga kirib turganingizda yo'qotishga tayyor bo'lgan kapital bilan kirib kelish kerak. U yerda garantiya degan narsa yo'q. Siz garantiya 100% daromad qilasiz, 100% garantiya bilan daromad qilasiz degan odam, degan korxonadan qochinglar. Ular firibgar bo'ladi. Nimaga garantiya yo'q? Chunki moliyaviy bozorlardagi narx shakllovchi faktorlar rosa ko'p. Ulardan biri fundamental faktor. Misol uchun birorta bir mamlakatda prezidenti, hukumati, markaziy banki chiqib turib, ma'lum bir narsa haqida statistik, iqtisodiy yangilik yoki ma'lumot bersa, bu narsa moliyaviy bozorlarga darhol ta'sir qiladi. Ammo biz bilmaymiz oldindan, u odam, u markaziy bank, u inson miyada qanaqangi gapi bor va qachon chiqib bu gaplarni gapiradi. Shunga ham garantiya yo'q bu bozorlarda. Shundaga? Da. Holatda rahmat topdi. Yana bitta narsa, do'stlar, moliyaviy bozorlarga kirib turganda qarz bilan kirib kelish yoki birortadan kredit olish, bankdan kredit va hokazo, ya'ni birortadan pul olib turib kirib kelish bunaqangi narsalar qilmanglar. Mumkin emas. Sababi oddiy, men o'zim aytdim. Bu yerda risk mavjud. Shuning uchun ham ertalabi yo'qotishga tayyor bo'lgan mablag'dan kirib kelish kerak deb. Katta rahmat sizlarga do'stlar.
Berzeka. Siz yoksunuz bu alakta, ne? Çarçak ettim. Çarçak adıyla mı? Feruz Bey Ali, Westminster'da mülkü okuyamız değerli. En birinci zor first owner mıdır? First class. First class oge en zor okuyucudan biri bogeller. Kelganingiz uchun rahmat. Juda ko'pchilik sizni kutgan ekan, menimcha xudo xohlasin, juda zo'r bilimli olib ketishni olib ketdinglarmi? Rahmat. Chiroyli. Rahmat. Albatta, borib devoringizga osib qo'ying. Har kuni meni ko'rasiz. Sizga ham kichkina sovg'amiz bor edi. Rahmat.